Assalamu alaykum qarindoshlar. Men vatanimiz Sharq Turkistonning G'ulji shahridan Fatihul Abdug'ofur bo'laman. Men jazo lageriga kirib ketgan qarindoshlarim ustidan guvohlik bermoqchi. Men Adam Zo'ragul Abdug'ofur va 25 yoshlik o'g'li Arafat Ablat, 18 yoshlik qizi Sabiha Ablat, singlim Karima Abdug'ofur, yo'ldoshi Abdukerim Tosh Muhammadlarning qatorliq 5 kishiningki 2017 yılı 4. ayda jazo lageriga kirib ketganligidan xabar topdim. O qarindoshlarım faqat 2016 yılı 1. ayda Turkiyaga kelib sayohat qilgach, Turkiyani ko'rib ketgandan keyin 2017 yılı 4. ayda jazo lageriga kirib ketganligidan xabar topdim. Men mush qarindoshlarım ustidan guvohlik bermoqchi. Undan boshqa Hadam To'xtagul Abdug'ofur, singlim Nazira Iminjon, Ufkam Tayir Iminjon qatorliq qarindoshlarımning hech qanday xabari yo'q. Ularning bor yo'qligidan hech qanday xabarim yo'q. Men mush qarindoshlarim ustidan guvohlik bermoqchi.